Qaysi brendga tegishli smartfon aslida guruch degan ma'noni anglatadi? Qizig'i, o'zi telefon, ammo ma'nosi guruch. Siz bu savolning javobini topguningizga qadar men IT Star ko'rsatuvining bugungi qahramonini tanishtirib turaman. Hozirgi kunda smartfonlar biznesi jahondagi eng innovatsion bozorlardan biriga aylangani hech birimizga sir emas. Mazkur bozorda garchi ko'p yillik tarixga ega yirik texnologiya gigantlari yetakchilik qilayotgan bo'lsa-da, biroq sohaga yaqindagina shiddat bilan kirib kelib, mijozlarning e'tiboriyu e'tirofini qozonayotgan brendlar ham yo'q emas. Bunday shovozlar qatoriga hech shubhasiz Xitoyning Xiaomi kompaniyasini ham kiritish mumkin. Xo'sh, kompaniyaning bu qadar tez rivojlanishiga nima turtki berdi? Karvonning boshida aslida kim turgan edi? Xiaomi kompaniyasiga 2010-yilda asos solingan qisqa vaqt ichida brend Xitoy bozorida o'z pozitsiyasini mustahkamlab, ayni vaqtda jahon smartfon bozorini ham zabt etmoqda. Albatta, bunday muvaffaqiyatlarga erishishda Xiaomi rahbari va asoschisi Lei Szyunning xizmatlari beqiyos. Xitoyda Lei Szyunni xitoylik Stiv Jobs deb atashadi. U o'z kompaniyasi ishlab chiqargan arzon va sifatli qurilmalar bilan mijozlarning hurmatini qozonib kelmoqda. Lei Szyun 1969-yilda Xitoyning Siantao shahrida tug'ilgan. Shahar asosan yengil atletikachi yoshlari bilan yaxshi tanilgan edi. Biroq Lei o'zgacha yo'lni tanlaydi va 1987-yilda Uxan universitetining kompyuter texnologiyalari bo'yicha ixtisoslashgan fakultetiga o'qishga kiradi. Afsuski, u paytlarda kompyuterlar hali yaxshi ommalashmagan, butun boshli universitetda bittagina kompyuter bilan jihozlangan sinfxonasi bor edi. Ustiga ustak, sinf ko'pincha sovuq bo'lar edi. Biroq bunday omillar Leyning ishtiyoqini so'ndira olmadi. U vaqt topdim deguncha kompyuter xonasiga yugurardi. Shunday qilib, u dasturlash turlarini yaxshi o'zlashtirdi va kompyuter avtomatikasini ham o'rganib oldi. Hali universitetning ilk bosqichlarida tahsil olib yurgan chog'laridayoq Lei Szyun o'z kompaniyasiga asos solishni orzu qilardi. Hatto u ikkinchi bosqichda o'qib yurganda kursdoshlari bilan birgalikda Sariq Atirgul nomli kompyuter texnologiyalari to'garagini tashkil qiladi. U talabalikning so'nggi yillaridayoq Xitoyda mashhur dasturchi bo'lib tanildi. Lei o'sha paytda yaratgan dasturlari orqali durustgina mablag' yig'ishga ham ulgurgan edi. O'qishni yakunlagach 21 yoshli Lei Szyun Pekin shahriga yo'l oladi va u yerda qahramonimiz ilmiy tadqiqot institutida bir muddat ishlaydi. 1991-yilda Leining hayotida ulkan burilish yuz beradi. Kompyuter texnologiyalariga bag'ishlangan ko'rgazmada u Kingsoft kompaniyasi prezidenti Cyu Bazyun bilan tanishadi. Oradan bir necha kun o'tgach, Leyni Kingsoft kompaniyasiga ishga taklif qilishadi. 1998-yilga kelib, Lei Kingsoft kompaniyasining bosh direktori lavozimiga tayinlanadi. U kompaniyani boshqarish bilan bir qatorda media fayl va kitoblarni sotishga mo'ljallangan Joyo.com nomli sayt ustida ham ish boshlaydi. Mazkur sayt 2004-yilda Amazon kompaniyasi tomonidan 75 million dollarga sotib olinadi. Hali 40 yoshni qarshilamagan ishbilarmon juda ulkan muvaffaqiyatlarga erishadi. Jumladan 2009-yilda milliardlab dollar mablag'larga egalik qilish bilan birga Kingsoft raisining o'rinbosar sifatida ham faoliyat yuritadi. Biroq uning yoshlikdagi orzusi hali hamon amalga oshmagan edi. Va nihoyat 2010-yilda Lei Szyun o'z hamkorlari bilan birgalikda Xiaomi startapiga asos soladi. Xiaomi ishlatadiganlar, ekran qarshisiga yaqinroq keling, chunki boyagi savolning javobini aytaman. Ha, anglaganingizdek, Xiaomi so'zi guruch donasi degan ma'noni anglatadi. Startupga asos solgan 8 kishining barchasi ushbu tashabbus ularga naqadar qimmatga tushishini yaxshi anglashardi, biroq ularga omad kulib boqdi. Xiaomi yangi texnologiyalar sanoatida eng ilg'or kompaniyalardan biriga aylandi. 2011-yilda birinchi Xiaomi smartfoni Mi One taqdim etildi va u kuchli dastur va texnik parametrlari bilan ajralib turardi. Buning ustiga smartfon raqobatchilarining qurilmalariga qaraganda bir muncha arzon narxda bevosita internet do'kon orqali sotilardi.
2012 yılda kompaniyanın umumi kapitalı 40 milyon AQŞ dollariga baholandı. Aynan şu yılı Leitsyun fan ve texnika taraqqiyotiga qo'shgan hissasi uchun Xitoy milliy mukofotiga ham loyiq ko'riladi. 2014 yıldan boshlab kompaniya xalqaro bozorda ham o'z mahsulotlarini sotishni boshlaydi. Bilasizmi, Leitsyun hali hamon Kingsoft kompaniyasining direktorlar kengashi a'zosi va uning 15% aksiyalariga egalik qiladi. Leitsyun haftasiga 40 soat emas, 100 soat mehnat qiladi. Garchi xitoyliklar uni ikkinchi Stiv Jobs deb atashsa-da, Lei bunga salbiy munosabat bildiradi. Uning fikricha, Apple va Xiaomi butunlay boshqa kompaniyalar. Ularning strategiya va qarashlari juda farqli. Shunday bo'lsa-da, Lei Stiv Jobsning ishidan ilhomlanganini hech qachon inkor etmaydi.